Assalomu alaykum, Chintech Agro obunachilari. Siz so'ragan universal жатка larimiz keldi. 1105 ga tushadigan pichoqli varianti, ikkinchisi esa pichoqsiz motoblokka tushadigan varianti. Pichoqli varianti motoblokka tushadigan varianti. Bular narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Pichoqli 1105 ga tushadigan universal жатка mizni 7 million so'm qilib beramiz. Pichoqsiz menga arzonrog'i kerak degan akalarimizga pichoqsiz varianti, motoblokka tushadigan varianti, xo'p, bularni скидка da 4,5 million so'm qilib beramiz. Motoblokka tushadigan universal Avangard brendiga tegishli universal жатка mizni 6 million 800 ming so'm qilib beramiz. Barcha viloyatlarga va vohaga доставка lar bor, kelishgan holatda yetkazib beramiz. Bu жатка larimiz haqida ma'lumot olish xohlasangiz, pastdagi raqamlarga aloqa chiqsangiz, batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Bizning manzil Namangan shahar, Lola Shedevr Plaza yo'parasida. Vintage Agro doim xizmatingizda.